qanday tabiatli, qanday fe'l-atvorli bolalar sizga yoqmaydi? Nima deydi? Tartibsiz, intizomsiz, mas'uliyatni his qilmaydigan, eng avvalo mas'uliyatsiz bolalarni yomon ko'raman. Juda ham ko'pda hozirgi zamonda mas'uliyatsiz bola juda ham ko'p. Voy, mana aytdimmi, ham naqaladi sochini. Kim naqaladi? Qo'lini boyam turibmas. Mam naqib turibdi qo'li. Nima endi? O'zidan varavskoy yasa ola. Unaqa bolalar yoqmaydi. O'zini ko'rsatib ko'chalarda mana masalan menga bo'yniga tros solib o'zlarini ko'rsatib, qizlar bilan ko'p yuradigan, katta ketib gapiradigan bola umuman yoqmaydi. Qizlarga qaraydigan, o'zini qizlar yonida zo'r tutadiganlar yoqmaydi menga. O'zini katta tutadigan bola yoqmaydi. Maqtanchoq bola yoqmaydi. Hozirgi to'g'risini aytganda hozir o'zi zamonaviyman deb o'ylayotgan bolalar ham yoqmaydi to'g'risi. O'zini katta tutadigan avvalambor. Keyin manmansiraganlar. Va o'zini zo'r bilib, qolganlarni past ko'radiganlar. O'zlarini ko'rsataveradigan, g'umag'ur qiliqlari ko'p bola yoqmaydi. Bugungi kunda hamma bolalar shunaqa, o'zicha ani tipi Kuchinskiy yasab olib, zo'rman deb o'ylaydi. O'sha qiliqlari yoqmaydi, ya'ni uzun qisoch o'stirib oladi. Qanaqa qilib yurishadi o'zicha? O'g'il bola degan skromniy bo'lish kerak, chiroyli yurish kerak. O'g'il bola ham o'g'il bola bo'ldi. Juda ham jahldor. Juda ham rashkchi. Bolalarimi? Bitta qilig'i yoqmaydi. Hozirda sochim nom-nom qilib qo'yishadi. O'sha qilig'i yoqmaydi. Xunuk kiyingan, didsiz, ozg'in, oq sarudan kelgan, quloqi bilan tirnog'iga e'tibor bermaydigan, oyog'i sasiydigan. Yomon bo'ldi. Fting. O'zini osmon deb bilgan, keyin qasidir o'tib ketayotganda mensimagan, keyin gapirib, o'zchalik, vashcha o'zidan ketaganlar yoqmaydi menga. Tushunmaydigan, главныйсы. Shu. Qo'pol, qo'rs, o'zicha bo'lib yuritirgan. Har bitta qizga kiyinishiga qarab e'tibor beritirgan, bolalar yoqmaydi.